Ichiga. Kecha haliyam bir diklofenak olib ichi anaqa qiluvdim. Bosh bu yoqda bo'lsin, pastga qarab yoting. Ey, kishi emasmi? Ha, ko'rmadim. O'ylab ko'raman. Qarang, o'zi mana o'ng oyog'imda kishlori bor-ku. Lekin shu bu oyoqqa нагрузка tashlayolmayman-da man. Faqat o'ng oyoqqa нагрузка tashlayman. Oldin chap og'riganda. Bilmayman. Ha, chapim og'ribdi, mana lekin juda tortilib turibdi-da. Tizzam tagida tomir to'da bo'lganday bo'lyapti. Alo. Oh. Yaxshi, rahmat. Assalomu alaykum. Voy. Chiroq oldirdim. Nechta? Voy. Voy, o'ldim. Voy. Tiygan yo'q-ku. Men o'zi jonim nozikroqdan hamrohlarga qo'rqitmasin. Uni chidamsizroqman-da. Yaxshi ekan, baqirsalar. Ha, ana shu qo'rqib o'tmangizda. Erkak ekan. Uyga bola Oh. Uy. Voh, ana shu kishilar Oh. Bu yoqda og'rib yotgan narsada. Og'rib yotgan. Siz aytib og'rib yotgan kishi teskalarimiz oyoqqa beryapsiz. Yursak oyoqqa beradi. Ha, shu oyoqqa beryapsiz aytib. Bu yoqda shu og'rib yotgan pechka. Og'riydi. Mana bunday qilsa ham og'rib yotibsiz pechka bilan. Vaqt saqlanmay jatsam bo'ldi ya. Kechqurun boshlanadi. 5 yildan tushgan. Lekin odam. Voh. Bizda o'tgan yili sentyabr oyi shu Toshkentda anaqa tushdik. Davom etamiz. Endi jirayman. Ha, yurib ko'ring, davom etamiz. Yaxshi. Qo'yib yubordimi? Miyaga o'rnashgan narsani uyda Miyaga bir ikkita tushirish kerak. Miyaga bir ikkita tushirish kerak. Mana shu oyog'im shu, mana shu yerda to'da narsa bor deydi. Ostida ya yaxshi hozircha. Hozir yaxshi. Qanday o'tirib turing, o'tirib tura olasizmi? Hech narsasi qilmay o'tirib Ba, turing. Ha. o'tib Ha, o'tirib turing, turasiz. Turib 5-6 yillar bo'lib ketgan. Aha, Voy, bo'lmaydi og'a. aha. Bir narsani ushlab bo'lsa ham o'tirib turingchi. Anaqa boring. Bu mana buni ushlasangiz. Ko'p qo'lga pomad, ana pomad yurganda o'xshamasa turasan so'ng. Ko'p yillikda bu kasal. Xo'p, ko'ramiz. O'zi o'tirgan joyimdan bir nimaga suyanib turmasam turolmaydim. O'tiring bo'lmasa, xuddi ko'rpachaga o'tirganday tinch chiqami? Bitib o'tirsam, masalan, bitib kelamanda men. Turing. Qarang. Sahal jengilda, sahal. Oldinga nisbatan. Mana hozir og'riqlar yo'q bo'lib ketdi. Hech narsa sezilmaydi. Nima? Shunday bo'ldi. Bergan emassiz-a? Yo'q. Qachon farzandli bo'lgansiz? Yana borib kelib Qizim 12ga kirdi. 12ga kirdi. Ha. Men lekin Sharifada ko'p yurganman. Mana bu ko'pchik беременный odamga xalaqit beradi deymanda. Qatnaganman-da. Tog'amiz mashq qilmaysan, olbasti dedilar meni. Mashqlar ham qilaman. Bugun boringni ayting, kim bir qatqara chiqlaysan. Qilarsiz, kuchi. Oxirida mana zo'r bo'ldi, orqaga o'tkazman. Ладно, видно. Bitta грыжа ekan, lekin uchta ko'rsatgan, bittasi протрузия hisoblanadi. Oyoqda ham og'riq bor, a? Meni belimdan og'riq. Faqat oyoqda. Men chap chap oyog'imdan носки imni ham kiyolmayman, birov kiygizib qo'yadi. Mana enkayib o'tirib turib ololmayman. O'tirgan Tartib taqdirda bunday o'tiramanki yerga. Bitta oyog'imni cho'zib o'tirsam og'riq bilinmaydi. Hozir ko'ring, ha. Hozir mashina ochib minaman deyman-ku, chap oyog'im ko'tarilmaydi. Yoting. Asta uraman faqat. Вообще urmayman. U tarafdan yotsam bo'ladi. Mayli, любой tomonga yoting. Bir tomon tashlayman. Bilamayman. Bir tomonga привычка bo'lib qolgansiz. Shunga o'zi O'rganib o'rganib qolgansiz qolasiz. yillar davomida. O'rganib Nima qilishim kerak? Shunga suyanasiz-da. Siz hozir yana ko'ramanki, ana bu og'riq yo'qligini o'zingiz his qilgan holda sekin-sekin har kuni boya qo'shimcha bir narsalarni qilib, og'rimayapti degan miyangizga o'tiradi-yu, o'sha sekin-sekin joylashib ketadi. Birdaniga u narsani miyaga Qo'polon o'tkazish bor qiyin. miyada. Yelim og'riydi. Tamam, tamam. Bo'lsa 3 minut. Ko'ylakni kiyib bola. Bir yerga sen ko'ylak qilasan deb yurdim, bir kun kiysa, keyin ko'tarib artiga ikkovi bilan borsa, Bo'lmasa boshingizni chapga, o'ngga qo'yib oling. Ammo shu kuni Qirqiladi bir. Mayli, mayli, turavering. Qo'yardi-ku. Qo'yib yubordi. Va bekor qo'yib yuboribdi-da. Butun aytmang, bormagan joyim qolmang. Xudoga shukr. Allohga shukr. Yana bir ko'rsatsang, hamma yaxshi. Birdan o'tiring, mana bunday. Birdan o'tirib oling. Tizanib. Ana. Oyam katta narsa uzoqqa. Sizga tizzaga mana bunday o'tirish sizga bir orzuday bo'lib qolganda oxirgi necha yildan beri. Qani, oyog'imni yig'ib olamanmikan? Qiyin kechadi. Salgina. U tayinli og'rig'i yo'q. Siz hozir qo'rquvingiz Yo'q. vahimalik ko'rinyapti ana bu. Bizlarga og'riq, kuchli og'riq ko'rsatyapsiz, lekin katta og'rig'i yo'q hozir deyapman. Aytganingiz o'rnashib qolman. Yo'q. Yaxshimi? Iloyim yaxshi bo'ling. Qayerlarga? Kosonga bordim dedingiz. Kazon bordim, Surxondaryo bordim, Dehqonobod bordim, Kitob bordim. Ha, butun Qashqadaryo, Surxondaryo Aynan. kezgansiz, lekin foydasini ko'rdingiz. O'zimizni o'zbeklarda aytadi shu ana non semirtiradi odamni deb. Xuddi shundayda o'tiramiz, jeymiz, taqqa tushirib, birkasa ovqatga yana non turaymiz, yana non Telefon uraveramiz. Ha. U keyin ana ozroq amal qilmadi deymiz, ovqat yana keyin salatmi nimadir qo'shasiz. Endi u suyuq ovqat yengil ovqatda. Suyuq ovqat bo'g'imlarga yetib boradi. Keyin mana suyug'idan ko'proq ichish kerak. Qaynoq suv, choy ko'proq ichsangiz tanani yuvadi, bu позвоночник yuvadi. Choylarda aytmam og'och. Ichamiz choyni. Endi aytganingizni esimdan chiqarmasam. Ular iliklar to'ldiring, ilik sho'rva iching deyishni hojati Lekin yo'q men bemalol ularga. ushlab o'tirib turyapman. Iliklar to'lib ketgan. Iliklar to'lib ketgan. Bu eskida ko'p anavi ketdi. 5-6 yil deyapsiz-ku. Ha, o'tirib turingchi. Bari o'ylab turibman. Mayli, mayli, avaylasangiz. Sal miyada borda bu yo'q. Bemalol o'tirib turyapsiz-ku. Yillar davomida qilmagansiz shu ishni. Qilmaganmiz. Qilolsangiz ham qilolmayman deb yuravergandasiz. Og'riq kuchli bo'lgan, shuni so'rgan qilmay yurgandasiz. Bog'li qanday sog'asiz? Stolcha bilan. Yo'q, bitib olaman da Sen to'g'ri kelsada hozirgi soatdan. Keyin umuman shunday o'tirgan paytim ham bitmasam tirkilinmayman. Hozir lekin mana muncha emas edim men asta-asta. Kelayotgan og'riqlar juqib ketdi mayda Mashitka, ha. Ana vestashaysiz, o'sha to'da yo'qolib ketadi. Ancha yildan beri anavi bo'layotgan davo ham boya og'riq bo'lib suzayotgan, endi u ham Vestashlarda narsa shuncha.